Assalomu alaykum hammalaringizga, assalomu alaykum. Ilohim, ukajon, bu dargoh xayrli bo'lsin. Insonlar oyog'i uzilmasin. Hamkasblaringiz, qadrdonlaringiz, jigarlaringiz doim mana shu yerga sizni yo'qlab kelsin. Ilohim, eng avvalo onajonimni xushod bo'lsin, ukajon. Sizga yaxshi farzandlar berganda mana shu yerlarda aqiqa bo'lsin, ilohim. Men kelib xizmatlaringizni qilay. Hamma san'atkorlar nomidan, ota-onam nomidan, oilam nomidan, butun O'zbekiston nomidan do'stingiz bilan ikki do'st chin qalbimdan tabriklayman, ukajon.